Assalomu alaykum, hurmatli raqamli avlod 2022 IT oromgohi qatnashuvchilari. Digital Generation Uzbekistan media jamoasi Hindistonda. Men Abbosov Otabek hind kinoijodkorlari bilan birgalikda o'z bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida Bollivudga tashrif buyurdim. Men bu yerda hind kinosi qanday suratga olinishi va uni qanday montaj qilishi va boshqa barcha sir-sinoatlarni o'rganmoqdaman. Bu oromgohda olayotgan bilim va ko'nikmalaringiz kelajakda o'z mevasini berishiga ishonaman. Sizlarga omad va zafarlar tilayman. Aytgancha bir narsani eslatishni unutibman. Bu yerda tasvirga olish maydonchasida mobil qurilmalarni ishlatish mumkin bo'lmaganligi uchun qo'limdan kelgancha olgan videolarni e'tiboringizga havola etaman. E'tiboringiz uchun rahmat.